Alaykum, assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Sherzodbek. 1-iyun sanasi, haftaning yakshanba kunida ham mana video syomkamiz. Xudo xohlasa, biz mana viloyatga yo'l olyapmiz, ya'ni Farg'onaga. Mana bundan oldin videolarda ko'rsatib o'tganmiz, akalarimiz vizasini olgan, opamiz и bundan tashqari boshqa insonlar ham уже yo'lga chiqqan. Xudo xohlasa, 2-iyun sanasiga tong saharga soat 8:30, 9 vaqti bo'yicha, xudo xohlasa, mana akalarimiz yo'l olishadi, ya'ni Istanbul, Bolgariya bo'ladi. Xudo xohlasa, bir yo'lga chiqishdan oldin video qilib qo'ydik. Bizni kuzatib borayotgan obunachilarimiz va yaqinlarimiz diqqatiga, hammanglarni ham xuddi mana shunday kunda ko'rishlik nasib qilsin deb qolamiz. Sog' salomat bo'linglar. Sizlar bilan Sherzodbek. Xudo xohlasa, mana biletlari, mana электронный. Xudo xohlasa, bizni kuzatib borishda davom etinglar. Sog' salomat bo'linglar.